Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana indigit ko'lamimizni boqish jarayoni. Bugun bularni tashqariga chiqardik. Mana ko'rib turganlaringdek hovuzga chiqib cho'milishyapti. 5 kunlik bo'ldi jo'jalarimiz. 5 kunda suvga chiqardik. Bemalol suv ichib cho'milishib yurishibdi. Endi bular o'lmaydi. Chunki sanovdan o'tgan. Birovlar suvga tushirib olmaydi. Qarqani ichida deyishadi. Biznikilar 6-chi kundan suvga tushiradi. Chunki o'tkayli ham sanab ko'rganmiz bu narsani. O'tkayli shu indigimizni olib qo'yganmiz. Mana shu indigitkani olib kelib, shulardan ochirib ko'paytirganmiz. Mana qolganlar ichkarida. Ular qamab qo'yishdik. Jichadan keyin chiqarib yuboramiz ularni ham. Hozir bular tashqariga chiqardik. Jicha aylansin, ko'kotlar deb. Mana bu tomonda o'tlarimiz bor mana. Bemalol aylanib yishaveradi. Hovuzimizda suvlar bor. Mana. Azza qilib donlarni yeb hovuzga borib suvni ichib qaytib kelyapti bulari. Kurkimiz bosib yotibdi, kurki bor. Tuxumlari ham 20tadan oshib ketdi. Bular hali kurki bo'ladi deyish niyati yo'q shekilli. Hozir ularni ham bir qadar ko'rsatib o'taman. Ularni oldiga kelsangiz ketkingiz kelmaydi mana. Toni ishini ko'rib, mazza qilib tomosha qilib o'tiradigan. Dumlari chiqib qoldi. 5 kun deganda. Bitta ikkitasini qanoti ham chiqib qopti. Bittasini qanoti chiqib qopti mana. Bir dona. Ana qolganlarni qaranglar. Inasi qo'riqchi bularga. Bular esa don deb suvni ichib qaytib kelishib yuribdi. Hozir qolganlarni ko'rsataman kattalarini. Mana bulari. Ichkariga kiramiz. Ana shu 3 ta makiyanimiz tuxumda. Bittasi mana busa kunora tug'yapti. Bu ikkalasi har kuni tug'yapti. Uchalasi ham jo'jo makiyan. O'sha tashqaridagi kurkimizning bolasi, xo'rozimiz jo'jo xo'roz. O'tkayli buni urib qolib kelganmiz. Bu tomonda esa kurkimiz. Biz kurkimizni ham ko'ramiz. Mana kurkimiz ham bosib yotibdi mana yerda. Buniki tagida tuxumini sanayomadik. Bu bir kunda bir marta turyapti. Turgan paytida biz uyda bo'lmaymiz. Shuning uchun ko'rolmayapmiz tuxumini. Bunga aralashtirib 4 ta tovuqni qora tovuq tuxumidan qo'shib qo'ydik poprovaga. Kunini to'g'rilab, 1-2 kun aqabaqa qilib o'chadigan qilib bu uyamiz bo'sh. Buni ustidan mana tuxumlar. Mana ko'rib turganlaringdek nechta tuxum bor edi. 13-ta adashmasam. Bu uyamizda yana tuxumlar bor. Mana. Tuxumda tug'yapti ular. Bittasiga 12-ta, bittasiga 13-ta. Shunaqa atrofida tuxum bor.
bu tomonda kurkumuz. Bu uyamizda tuxum yo'q hozircha. Ana shu holat hozircha. Bularni bugun chiqarmadik hozir. Sababi tashqarida kurkumiz tashqarida yuribdi jo'jalari bilan. Sababi mana xo'rozimiz cho'qiydi. Jo'jalarni o'shaning uchun chiqarmadik ularni. Juda ham chiroyli qora boshlar hammasi. Xo'rozimizda jicha oqi bor bo'ynida. Bular ham jo'jalarimizni ko'ramiz endi. Mana jo'jalarimiz. Bular hovuzda. Bular ham mazza qilib yurishibdi mana. Ko'rib turganlaringdek. Bunaqa kukutlardan hozircha sepib ko'ramiz, yeyishadimi yo'qmi. Qaramadi ham e'tiborim bermadi. Bular tirikchilik bilan band. Yana 1-2 hafta ushlab turamiz bularni. O'shandan keyin holatini ko'ramiz. Haftasiga qancha kattarishini to'g'risi o'zim ham qiziqib oldim. Kundan kunga kattaryapti ular. Shunaqa gaplar. Shu vaqtim bo'lganda kecha video olib turaman. Qiziqqanlar uchun o'zim ham qiziqaman. O'shaning uchun boqaman bu narsani. Mayli do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yana vaqtga qarab video qo'yib o'taman. Mayli, sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.